Bugungi kunda otalar shikoyat qilib keladi, onalar shikoyat qilib keladi. O'g'lim quloq solmayapti. O'g'lim mana bunday bo'lyapti. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam nima dedilar? Ridol Rob fi ridol validayn, saxatur Rob fi saxatiha. Imom Tabroniy rivoyat qilgan hadisda Allohning roziligi ota-onani roziligida. Allohning g'azabi ota-onaning g'azabidadir dedilar. Bugun ota-onasini g'azablantirayotgan, ota-onasini yig'latayotgan insonlar ikki quloqi bilan ham eshitib olsin. Ularni na dunyosi na oxirati gul bo'ladi. Ular xor bo'ladi. Ota-onasini dunyoda yig'latgan odam nafaqat qiyomatda, dunyoda ham ularni xor bo'ladi. Biz ko'ramiz ularni. Biz ko'rganmiz ham. Biz bugun ota-onamiz bizni bir narsaga buyursa, ularni qilmaymiz, ularga mensimaymiz, ularga beparvomiz. Lekin biz o'zimizcha ibodatlaymiz, namoz o'qiymiz, Qur'on o'qiymiz, ihson beramiz. Katta davrada biz hoji akamiz. Ba'zi bir davralarda biz qora aka bo'lib yuramiz. Lekin ota-onamiz bizdan norozi. Birodar, yana 70 marta hajga boring, umraga boring. Qilgan ihsonlaringizni 100 karra ziyodasini qiling. Qur'onni suv qilib iching, bir tiyin birodar. Umuman shak shubhasi foydasi yo'q. Ota-onangizni rozi qiling, siz ota-ona bizni ma'siyatga, gunohga, haromga buyurmayaptimi? Yo'q. Bizlar ularni aytgan ishni qilishligimiz kerak. Agar haromga, gunohga buyursa mayli, uni qilmaymiz. La ta'ata li makhluqin fil ma'siyatil xoliq degan qoida bor. Demak, bizlar makhluqqa, ya'ni ota-ona bo'ladimi, ustoz bo'ladimi, rahbar bo'ladimi, agar Allohga ma'siyat bo'lgan yo'lda bizni ishlatsa, buyursa, unga itoat qilmaymiz. Bo'ldi. Shariatda ruxsat bor. Ota-onamiz gunoh qilma deyapti. Kibr qilma deyapti. Yaxshi yur deyapti. Demak, mana shuni biz qilmayapmizmi? Demak, u shariat ahkomiga to'g'ri keladimi? Biz uni qilmasak, ota-onamizni norozi qilsak, ularni yig'latsak, ertaga bizni dunyo va oxiratimiz kuyib ketadi. Shuning uchun birodar, ota-onamizni roziligini olaylik. Bugun alhamdulillah ota-onasi vafot etganlar biladi. Alhamdulillah bizni ota-onalarimiz kutirik. Ota-onalari vafot etganlar otasini har bir gapi hikmat, onasini har bir gapi shifo, onasini har bir gapi jonga malham ekanligini ular tushunadi. Ular biladi. Tiriklar-ku bilmasligi mumkin. Lekin ularni har bir nafasida, har bir so'zida, har bir aytgan gapida hikmat va yaxshilik borligini ular biladi. Ular qadriga tushunadi. Biz ham vaqtiga tushunaylik. Bir yigit voqeada keladi. Otam juda mehnatsevar odam deydi. Juda mehnatsevar, xuddi bizdek. Alhamdulillah. Mehnatsevar odam. Isrof qilmaydigan, kibrga yo'l qo'ymaydigan, har bir narsani joyida ishlatadigan odam edi. Ibodatli odam edi. Otam meni tarbiyalab, o'qitib, katta maqomli bir universitetga o'qishimga joylashtirib qo'ydi. Endi albatta o'zimni kuchim, o'qishim bilan kirdim deydi yigit. Lekin bu uchun otamning mehnatlari va xizmatlari juda katta. Ota o'qitmasa, o'qishga sharoit yaratib bermasa, o'g'il qanday o'qiydi? Mana shunday oliy maqom o'qishga men qabul qilindim, alhamdulillah. O'qidim. Otam yoshligimdan menga o'rgatardi. Ikkita ruchkam yoki ikkita qog'ozim bo'lsa, birodar, o'g'lim, senga bittasi ham yetadi. Shuni bir yetimga ehson qilib qo'y derdi. Boshida men uni to'g'ri tushunardim. Ikkita ruchkam bo'lib qolsa, bittasi seni ishlatib turishingga bo'laveradi. Alloh senga kerak bo'lganda yana yetkazadi. Ortiqchasini birovga ehson qil deb o'rgatardi. Bir joyga borsam, derazalar ochiq qolmasin. Chiroqlar yonib qolmasin. Oyoq kiyimlarni to'g'rilab yur. Ikkita kiyimim bo'lsa, ikkita kiyimni bittasini ehson qilish kerak. Insonga bitta kiyim ham bo'laveradi.
har kuni almashtirib kimni ko'ziga yaxshi ko'rinasan degan tanbehlar, ogohlantirishlar va tarbiyalar berardi. Boshida men buni to'g'ri qabul qilardim deydi. Universitetga kirdim. Obro'li joy, katta joy. Otamni mana shu gaplari menga yoqmay qoldi. Bizda ham bo'lgan-ku shunaqa. Boshida yosh bo'lganimizda ota biz uchun eng ideal odam. Kimga o'xshashni xohlaysan? Otamga o'xshashni xohlayman. U bu ko'chani ko'rib bir ikki odamni ko'rganda, yo'q, otam eski zamonning odam ekan. Men faloncha odamga o'xshagim keladi deydi. Bir farzandingizdan bir shuni so'roq savol qilib ko'ring, yo birovni farzandidan so'roq savol qilib ko'ring. Yo'q, men unga o'xshagim keladi. Otangachi, ham otamga ham bu odamga o'xshagim keladi deydi. 10 yil o'tib so'rang, umuman otasi unga yoqmay qoladi. U boshqa nazarlarni, boshqa dunyolarda uchib yurganday bo'ladi u odam. Xuddi shunday bo'ldi menga deydi. Otamni shu aytgan gaplari har lahzada menga qattiq botardi deydi. Men universitetni tugatdim, bitirdim. Otam aytdi, mana shu joylarga hujjat topshirib ko'r. O'qishni bitirding, mana shu joylarni hurmatli va yaxshi joy deb bilaman. Mana shu joylarga borib hujjatlaringni topshir dedi. Va men hujjatlarimni borib topshirdim. Falon kuni suhbatga chaqirar ekan. Otam bilan suhbatlashyapmiz. Otamni endi yoshlari qari, u kishi o'lim to'shagida kasal holatda yotibdilar. U kishi menga nasihatni boshladilar yana. O'g'lim, bir joyga borsang, bir narsalar axlat qutisida bir narsalar yoyilib yotgan bo'lsa, uni to'g'irlab qo'y. Chiroqlar yoniq bo'lsa, uni o'chirib qo'y. Bir narsa buzuq bo'lsa, uni darrov to'g'irlab qo'y. Bir narsa, masalan, ana kondensator bo'ladimi, chiroq bo'ladimi, agar u behuda va ortiqcha yoqilayotgan bo'lsa, o'zingniki bo'lmasa ham uni o'chirib qo'y. Degan tavsiyalarni berardilar. Men hayron qolardim. Otam o'zi kasal bo'lsa, o'lim to'shagida yotgan bo'lsa, nimaga menga yana shuncha nasihat beradi? Men-ku universitetni tamomlagan bir kap-katta yigit bo'lsam degan fikrlar kelardi. Otamning ahvollari og'irlashyapti va meni universitetdagi suhbat kunim ham yaqinlashyapti deydi yigit. Suhbat kuni yaqinlashdi. Otamning ahvollari og'ir. Otam aytdilar, boraver. Bir soat yo ikki soat suhbat bo'ladi. Ungacha yetib kelasan deb meni jo'natdilar. Men bordim. Aytdim, mana shu manzilda men hujjat topshirgandim ishga qabul qilishligim uchun. Bir qiz aytdiki, mana shu xonaga kirib rahbarlarni kuting dedi. Shunday kirdim. Eshikni, o'sha xonaning eshigini ochsam, qulfi qo'limga kelib qoldi. Ya'ni uni boltlari susayib qolgan ekan dedi. Shunday tortganimni bilaman, otamni aytgan gaplari esimga keldi. Hali rahbarlar kelgani yo'q. Shuni qo'lim bilan to'g'irlab qo'yay dedimda, qulfini, ruchkasini qo'lim bilan tovlab qo'ydim. Endi baribir bir narsa bilan qotirgandan ko'ra qo'l bilan hozircha ishlatib turadigan darajada qotirib qo'ydim dedi. Xonaga kirsam, derazalar ochiq, chiroqlar yoniq, kondensator ishlab turibdi. Nega bunday ekan deb pardalarni to'g'rilab, eshiklarni yopib, ortiqcha chiroqlarni o'chirib kutdim dedi. Bir rahbar keldi-da qolgan odamlarni ham olib kirdi. Qolgan bolalar bilan suhbat qildi, savol-javob qildi. Meni navbatim keldi dedi yigit. Men bilan savol-javob ham qilmadi. Bo'ldi, vaqtimiz tugadi, ketamiz hammamiz dedi. Biz o'sha xonadan chiqib ketdik. Men aytdimki, meni ularga tashqi ko'rinishim yoqmagandir. Menga savol ham bermadi. Demak, men ishga qabul qilinmadim deb o'yladim dedi. Eshikdan endi chiqayotgan vaqtimda bir odam kelib, "Siz ertadan kelib ishni boshlayvering" deb aytdi. Men hayron bo'ldim. Nega? Deganda, bu katta korxona, katta shirkat. Sizday tejaydigan, har bir narsani joyida ishlaytadigan, farosatli, zirak va aqlli kadrlar bizga kerak. Bular hali qachon ishchi o'rini yaratilinsa ishga olinadi.
Sizni rahbarimiz hamma joyda kuzatuv kameralari qo'yilgan, sizni rahbarimiz ertadan ishga keling deb aytdilar dedi. Mana shu joyda men bir faxrlanib, otam aytgan nasihat menga kor qildi. Yugurib uyga borib, mana shu xursandchilikni otamga aytaman deb borsam, uyimizga borsam, eshiklarimiz katta ochib qo'yilgan. Uyimizning oldida 5-10 odam kutib turibdi meni. Shunday borsam, otangiz hozir 10 daqiqa oldin vafot etdilar deb aytayapti. Dedi. Biz bilaylik bugun. Otani o'zimiz ham otamiz, ota bo'lamiz inshaalloh. Otani har bir aytgan gapida hikmat bor. Har bir qilgan ishida Allohning bir fazilati bor. Alloh taolo bejizga Qur'oni Karimda Allohga ibodat qiling, ota-onangizga yaxshilik qiling degan gapni bir maqomda oldinma ketin zikr qilmadi. Agar ota-onani roziligi bandaga kerak bo'lmaganida Alloh taolo o'zining rasuli orqali Allohning roziligi ota-onani roziligida, Allohning g'azabi ota-onani g'azabida deb aytmagan bo'lardi. Shuning uchun biz bugungi kunda ota-onamizni rozi qilishlik uchun harakatda bardavom bo'laylik bugun. Bugun rizq, fazilat, yaxshilik, baraka masalalari inson uchun qiyin. Lekin bilaylik inson bilsin. Insondagi baraka, insondagi rizqning sababi va asosiy omili ota-ona. Ota-onaga qilingan yaxshilik, ota-onani duosi. Bugun insonlarni bilamiz. Ota-onalarini duolarini olishgan. Ularni yaqiniga borib bo'lmaydi. Biz ularni hatto o'zimizga teng ko'rib, fazilat jihatdan, davlat jihatdan, mansab jihatdan, ibodat jihatdan, vaqtlarini barakasi jihatdan o'zimizni ularga taqqoslay olmaymiz ham, tasavvur ham qila olmaymiz. Chunki ular ota-onalarini duolarini olishgan. Shuning uchun biz ham ota-onalarimizni duolarini olishlikka yaxshi, mustahkam bel bog'lamog'imiz, Allohdan inshaalloh fazilat so'ramog'imiz kerak. Endi savol tug'iladi. Bizlar ota-onamizni duosini olishligimiz kerak. Ota-onasi vafot etganlar nima qilsin endi? Ota-onasi vafot etgan. Bizlar bildik, alhamdulillah. Ota-onani roziligi muhim. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek 3 ta duo bor, u hech qachon rad etilmaydi. Salasu da'awatin mustajabatun la shakka fihin. Da'watul mazlum va da'watul musafir va da'watul validayn. Da'watul validi ala waladihi. Bittasi birinchi qaytarilmaydigan duo mazlumni duosi. Biz birovga zulm qildik, u bizni zararimizga yo foydamizga duo qildi. U albatta ijobat bo'ladi. Unda satr yo'q, Alloh albatta uni ijobat qiladi. Ikkinchisi musofirning duosi. Inson safarda. Safarlik, musofirlik holatida duo qilsin. Shuning uchun musofirga ehson berishlikka targ'ib bor. Bizni yurtimizda musofir, lekin o'zi boy odam. O'zi imkoniyatli odam, lekin hozirgi kunda musofir. Unga ehson qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Ehson berib uni duosini olish kerak. Uni mehmon qilib, uni ziyofat qilib duosini olsak bizga manfaat. Chunki u bilan Alloh taoloning orasida satr yo'q. U duo qilsa ijobat bo'ladi. Uchinchisi esa farzand ota-onani farzand haqqiga qilgan duosiga to'siq yo'q. Xoh yaxshi, xoh yomon. Shuning uchun farzandimizni bugun go'zal duo qilmog'imiz kerak. Asabimizga tekkanda, bizni ranjitgan bo'lsa ham, ularni biz fazilatli va go'zal duolar bilan siylamog'imiz kerak.